aktivalıqdan qopga urab turib pichoqlab tashagan degan gaplar. O'sha vahshiylik qurboniga aylangan sportsmen Lutfulloni bitta bola dedi, o'sha bu o'ldirib pichoqlab tashlayapti. Ha, xuddi o'shani. Topildi, nashadan chiqdi, mana bu. O'ligi topildimi? Ha. Qolib ketadi. Batlarda ko'p odam cho'kadimi? Jasadi bu kanallardan chiqmayapti. Nima sababi? Nasib bu tarafdan RCS taq o'tib ketdi. Ha, bu yerdan mana pastni tashdi, bog'lab tushdiga yo'q. Chiqganda mashinadan chiqdi, o'zi tushgan yerdan chiqcha 1 metr bormi? Ashaqlargacha chiqib oldi. Bizga qorong'i bo'lyaptiki, MCS xodimlari o'z vaqtida ishlayapti, lekin nimagadir Lutfulloni jasadi chiqmadi edi, o'sha bu o'ldirib pichoqlab tashlayapti. Ha, xuddi o'shani. Holat bo'yicha nima deb munosabat bildirasiz aka bu masalada? Qachon o'qtarishdi aka MCS'lar? Bir haftadan beri o'qtarishyaptimi? Bir hafta burun ko'rdim, mana ko'p ketishgan ekan. Ha, masjidlarni ham o'qtarishdimi? Tushdimi g'avvoslar? Ko'rsatasizmi? Aka, tashagan tomoni 2 km pastdan tashagan. Pastdan tashagan ekan. Ha, eshitish bo'yicha. Aha. Ichada ko'paytirib tashagan ekan. 2 kun o'tdi mashallah. Ha, rosa o'qtarishdi to'masami? 2 metr quladi edi. Aha. Shunda qurib tushdi-da. Qurib tushdimi? O'qtardi. Aha. Hozir ham o'qtarishyaptimi aka? Yo'q, bilmadim o'zim. Aka, bat o'zi qanaqa joy? Odam tashlasa tortadimi? Qabrga tushib qolib ketadi. Kanalda yuragi o'xshayapti-da. Anjan kanal. Batlarda ko'p odam cho'kadimi? Bu yozda mana shu bizga o'rmon meda o'ldi, ikkita bola tushib ketdi, ikkita bola. Masjidga? Ha. Tushib ketib, ikkovi ham topildi, masjiddan chiqdi, mana bir. O'ligi topildimi? Ha. Bu ham aka ham bo'ldi, o'zini qurib tushdi. Aha. O'zini ustadi. Mahalla bilan hammalari. Siz nima aka? Fazil aka. Nasib bu tarafdan RCS taq o'tib ketdi. Ha, bu yerdan mana pastni tashdi, bog'lab tushdiga yo'q. Mana shu pastdan tashlab. Qatga ketishi mumkin, bog'dan misol topilmasa, bu suv qatga olib boradi oxiri qachon kadar. Suv omborga olib boradimi? Ha, shu uni tasdiq qilib boradi. Tasdiq ko'lga boradi. Bundan ham o'tib ketadi odam. Bundan kichinaroq kanal o'tib ketadi, o'zi buni qo'pandi yo'lidan tagidan o'tib ketadi. Suv ombori yo'q. Afgacha borishi qiyin deb o'ylaymiz. Yo'q, afgacha borib. Ha, biz ham mana shu bola tushib ketganda mashinadan chiqdi, o'zi tushgan yerdan chiqcha 1 metr bormi? Ashaqlargacha chiqib oldi. Yo'q. Ha. Lekin maydan chiqdi, yaqin joyda mashinadan chiqdi. Ha, bitta bola dedi, o'sha bu o'ldirib pichoqlab tashlayapti. Ha, xuddi o'shani. Mayli akajon, kechir. Rahmat sizga katta. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan mana Shuhrat Esanov. Do'stlar, mana o'sha vahshiylik qurboniga aylangan sportsmen, MMA jangchisi Lutfulloni oqtarish poysklari hali ham boryapti. Lekin nimagadir Lutfulloni jasadi bu kanallardan chiqmayapti. Nima sababdan chiqmayapti? Endi bizga qorong'i bo'lyaptiki, MCS xodimlari o'z vaqtida ishlayapti, lekin nimagadir Lutfulloni jasadi hali ham chiqmayapti. Mutasaddi tashkilotlardan, mutasaddi organlardan sizlardan iltimos qilamiz, ko'proq MCS xodimlarini, ko'proq vadalazlar jalb qilib, mana shu masalada, bu masala juda dolzarb masala bo'lganligi uchun eslaringda bo'lsa, Abdulazizni ham qidirish ishlari juda avjiga chiqqan edi, lekin oxiri topilgandi Abdulaziz. Sizlardan iltimos qilamiz, mutasaddi tashkilotlardan, mutasaddi organlardan qo'llaringdan kelgan yordamni ayamasliklaringni, ko'proq g'avvoslarni jalb qilishlaringni, mana shu tobil Lutfulloni jasadi tezroq topilishiga yordam berishlaringni so'rab qolamiz. Festivalig'dan qopga o'rab turib
pichoqlab tashagan degan gaplar ham bo'lgan. Mana mana shu tevaliqdan ko'rsating kadrda. Mana shu tevaliqdan. Endi bu masalada конечно, tergov oldi surishtiruv ketyapti. Tergovga aralashishga haqqimiz yo'q, lekin tergov tugagandan keyin, lutfullo topilgandan keyin, yo'nisi yo bunisi topilgandan keyin ag'ini uje ko'ramiz. Men to'g'risi otasini ko'rib, otasiga rahmim keldi. Avvalo Xudoning rahmi kelsin, lekin do'stlar, sizlardan bitta iltimos, sizlardan duolaringizni ayamaysizlar degan umiddamiz. Sababi shu lutfulloni topishda tezroq duolaring ijobat bo'lishini so'rab qolamiz. Lutfulloning topilishiga ancha duolaring yordam beradi. Do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatib borishda davom etinglar.